Borun ataman. Nima ki? Ko'rgan narsangizga garantiya beraman. Kecha publikanikka borib, mijonlikka garantiya beraman. Qanaqa o'ynar ekan, kapitallar o'tvariyat, tabar solya. Ko'rdim. Ballarimni tushirib beraman. Sotaman desa uyalib qolmay, bu o'rtada turaveraman. Bexajolat. Akalar, mana kuyi tushib tushdi, 5-6 ta o'ynab tushdi. Ishim zaril ekan, ishganga olib qoldim. Mabodo yo'qotgan bo'lsanglar 91lik, 150lik, 81, 84 mening nomerim. Jo'natishdi oldida yangi chorsida qolib. 800 ta bo'ldim. Mintaga bora olmaydi kapitallar. To'g'ri tushuninglar, qiynalaman mintaga. Agar otdan chiqib kelyapti, sizlarda kashish kirob, modri pomidor tsa va kapitallar chiqib kelyapti agar otdan. Hamma narsa so'rasalar, iltimos, bizni bag'i havolasida hamma dijini so'rasalar, o'rgas so'ramanglar. Bichkamga kirib dod desalar, voy desalar, kaptar uchun tat atsalar, tayinlasalar, atalmayman. To'g'ri tushuninglar. Yutvorganman men choy qilib, o'shani yutvorganman. Hop. 3ta, 6ta, 9ta, 10ta. Untaga hop zoq chubati oho modi kashkili 11ta hop o'qtuqliq bitta pitosi bor ekan kattardi agar mabodo balasi ham bor ekan balasi bor ekan sutini berolmabdi agar mabodo chiqsalaring shunda bekorga man pulimga sotib olganman hozir bir joyda kaptar olib turgan joyimda kecha yo'qoldi tuqumi bor deyishadi gapirmadim men aka sizga esa tuqumi olib borib bossin deydi shunaqa ko'rib qolsalar pul bilib deb turgan bo'lsa любой shaharda ular kimlarni ko'rib turgan bo'lsalar birorta kaptaroq chiqib ye aka mani kaptarim edi balasi bor edi tuqumi bor edi rostini gapirsa mana deb tutqizinglar tuqumi bo'lsa nima ballar bo'lsa tashlab yuboring e o'g'li bor uni beringlar bu yana kir jonavar boqadi keyin bola qo'ygani tuqum qo'yib bezillab qoladi hisoblab olib qo'yinglar hop nechta bo'ldi adashib olib qoldi a 11ta 12ta endi bitta alamazoni takla 2ta 3ta o'ynab ketdi endi aka 3ta bo'ldi yana 2ta qilsam o'shga chiqaraman 6ta bo'ladi ro'shan aka mana sizga xudo xohlasa 1-2 kunda odamingizni jo'natasiz yana 2ta qo'shib beraman o'shga chiqaveraman 6ta bo'ldi mana sabuncha hali olgan sabunchamga esa par bo'ladi ammo lekin manimcha turishidan narga o'xshayapti o'sha sabunga par bo'ladi hali ikkov par bilan 2ta yana 2ta tashlasam 6ta xudo xohlasa siznikini tinchitib olsam shahboz ukam bor ro'shan aka bor almardon ukam murodil ukam halimjon ukalardan kattar ovozlardan otsa aqabaqa chiqarishga harakat qilamiz xudo xohlasa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz yana bittasi bor